Assalomu alaykum. Bugun ikkinchi darsimiz. Sizlar bilan koreys tilidagi bo'g'inlarni ko'rib chiqamiz. Xo'p, o'tgan darsimiz biz alfavit, ya'ni koreys alifbosini o'rganib chiqqandik. Hamma yodlab olgan bo'lsa, boshlaymiz bo'g'inlarga. Koreys tilida bo'g'inlar 4 turda bo'lib o'rganiladi. Mana bu katakcha shaklida men yozib qo'ydim. Ya'ni bizda birinma-ketin mana bunday ketma-ket ketadigan bo'lsa, bularda qavatma-qavat yoki ustma-ketdan kelish holatlari bor. Shuning uchun keling ko'rib chiqamiz. Misol uchun mana bu A, B bizda bo'lgan edi, bu S'si mana bu joydan davom etib ketaverar edi. Lekin bu holatda bizda bo'ladi A, B, S, D. Ya'ni bu bitta bo'g'in. Bitta bo'g'inda demak 4 ta harf joylashi mumkin bo'ladi eng ko'pi bilan. Endi bu holatimiz 3 tali holatda ham bo'lishi mumkin. A, B, S holatida mana bu shaklda kelishi ham mumkin bu koreys tilimizda. Va mana bunday qavat-qavat bo'lib kelish holati bor. A, B, S holatida bo'ladi. Va mana bunday eng kam holatda, ya'ni ikkitagina harfdan iborat bo'ladi bo'g'inimizda, bu A hamda B holatida bo'lib keladi. Keling buni koreys tilida harflarni ko'rib chiqamiz. Misol uchun mana bu harflar hamma yodlab olgan bo'lsa, bu N degan harf edi. Undan keyingisi nima edi? I harfi. L, K, T, A. Ko'ryapmizki, mana bu bitta bo'g'inimizda, mana bu bo'g'inning o'zida, mana shu bitta bo'g'in hisoblanadi, 4 ta harf joylashyapti, ya'ni birinchi shakli bo'lyapti. Va bu bitta so'z bo'lganligi uchun ikkinchi bo'g'inimiz mana bu qismi mana bu shaklimizga to'g'ri kelyapti. Ya'ni bu so'z o'zi koreys tilimizda o'qimoq degan tarjimani oladi ilkda. Undan keyingisi ikkinchi yozgan holatimiz chek, ya'ni Ch, E, K harfi bo'lyapti. Chek degan boyagina holatda yuzaga keladi mana bu bo'g'inlar. Undan keyingisi mana bu qavatma-qavat bo'lib kelishi bo'ladi. Bu bizda S, U, L harflari edi. Sul deb o'qiymiz. Va eng oxirgisi A, B holatida kelgani N, A shakli bilan bizda kelyapti. Birinchi biz bo'g'inlarni tushunib olsak, harflarni o'qilishi oson bo'ladi. Shuning uchun birinchi sizlarga bo'g'inlarni ko'rinishi va tuzilishi haqida ozgincha tushuntirishga harakat qildik. Xo'p, endi keling sizlar bilan ko'rib chiqamiz. O'tgan dars ham yodlayotgan paytlaringizda ham shu narsaga ko'p savol bo'lgan bo'lishi mumkin. Bu ikki xil tovush berar ekan. Nega buni qaysi holatda qanday ishlatamiz ekan degan so'rovlar bo'ladi, tabiiy bu. Keling shularni ko'rib chiqamiz. Xo'p, birinchi harfimiz mana bu ikki ko'rinishga ega edi. Bizda rus tilimiz aytadi ugollik ko'rinishida va mana bu ilmoqcha shaklida bo'layotganda K yoki G degan tovushni olayotgandi. Endi buni qoida qilib hozir pastga yozib chiqarib qo'yamiz. Bo'g'inning birinchi harfi bo'lib keladigan bo'lsa, bo'g'inning birinchi harfida bu K holatini oladi. Undan keyin 2, 3 va hokazo bo'g'inlar mavjud bo'ladigan bo'lsa harfimizda, ular G holatiga o'tadi. Shu joyda sizlarni bir narsaga e'tiboringizni tortmoqchi edim. Men bo'g'in dedim. Aytaylik, mana bular bo'g'in desak, mana bu birinchi bo'g'inimizning birinchi yoki aytaylik mana bu shaklda dedik-ku 1, 2, 3, 4 deydigan bo'lsak, mana bu holatida yoki mana bu joyida kelishidan qat'iy nazar bu K deb talaffuz qilinadi. Endi xuddi shunda ikkinchi bo'g'inga o'tdi. Bu so'zimiz hali bitta so'zning ichida bo'layotgan narsa. Endi yana birinchi, ikkinchi, uchinchi va to'rtinchi harfi mavjud bo'ladigan deb hisoblaylik. Mana shunda birinchi harfida biz bu harfimizni endi G deb talaffuz qilishni boshlaymiz. Faqatgina bizda mana bu 3, 4 holatida K holatida saqlanib qoladi. Mana bunday xuddi shunday. Mana bu 3-bo'g'inning birinchi harfida bo'lib kelsa, bu boyaganda G holatida qolaveradi. Va pastki mana bu 3-4-harfida bo'lib keladigan bo'lsa, bular K holatida qoladi. Xo'p, yaxshi. Bu qoida mana bu to'raloviga ham tegishli bo'ladi. Kelinglar sizlar bilan bitta so'zni ko'rib chiqamiz. Misol uchun mana bu so'zimiz bor. Aytaylik K, G. Ya'ni mana bu bitta bo'g'in, mana bunisi ikkinchi bo'g'in bo'lyapti bizda. K, G. Ya'ni bo'g'inimizni bu ikkitalik ko'rinishi edi. Shuning uchun birinchisida K deb o'qiyapman, ikkinchisida G deb o'qiyapman. K, K qilmaymizda K, G deb o'qiymiz. Endi misol uchun bizda mana bu so'zimiz bo'lsa, boya ko'rib chiqdik, buni kitob dedik biz, chek deb. Mana ko'ryapmizki, bitta bo'g'indan iborat bo'lgan so'z bu oxirgi harfi, ya'ni birinchi bo'g'inning oxir harfi bo'lib kelayotgani uchun bu K deb o'qiyapmiz, chek. Agar bu mana bu joyda yana biror bir K harfi bilan boshlanadigan narsa bo'lganida edi, endi u joyda G deb talaffuz qilar edik. Bu narsa mana bunga ham tegishli, TD holatiga, PB hamda CJ holatlariga ham xuddi shu holatda yuzaga keladi. Xo'p, yaxshi. Bularni tushunib olgan bo'lsak, keyingi harflarimizga ketdik.
Xo'p, endi bizda mana bu s yoki ikkitalik egiz bo'lib keladi, sh harfi bor edi. Bulardan keyin a, yo, yu, yo, i, vi degan 6 ta, mana shu 6 ta unli keladigan bo'lsa, bu bizda sh deb talaffuz qilinadi. Shu joyini shunday skrinshot qilib olsalaringiz, o'zlaringizga bo'lganda yodlash uchun oson bo'ladi. Xo'p, yaxshi. Endi misollarni ko'rib chiqamiz. Misol uchun sha. Men buni sa deb o'qimayapman-da, sha. Yoki bo'lmasam shi, shu, shi, sho, sho degan talaffuzlar bilan biz ifoda etamiz. Misol uchun biz mana bu so'zni ko'raylik. Shavo degan so'zimiz bo'lyapti. Shavo degani dush qabul qilish, ya'ni hammom qabul qilish degani. Mana bu joyda men e'tibor qilayotgan bo'lsalaringiz, sha deb o'qidim bu joyni. Shavo. Endi misol uchun mana bu so'zimiz bor. Bu sotib olmoq degani. Bu joyda e'tibor qilayotgan bo'lsalaringiz, sada deb talaffuz qilyapmiz. Nima uchun? Mana bu 6 ta harf unlining orasida kelgan harf yo'q, u s'dan keyin kelayotgan. Shuning uchun biz bu holatda s. Demak, o'zimizga qoida, mana shu 6 tadan ya'ni s harfimizdan keyin 6 ta mana bu unli keladigan bo'lsa, sh holatiga o'zgarib ketadi va shu bilan qoida buzilmagan holatda biz talaffuz qila olamiz. Xo'p, bunimiz ham tushunarli bo'lsa, keyingi harfimizga ketdik. Xo'p, endi bizda mana bu harfimiz bor. Bu bizda r yoki l deb talaffuz qilar edik, shunday deb yodlagansizlar. Xo'p, bo'g'inning birinchi harfi bo'lib kelsa, bu r deb talaffuz qilinadi. Endi biz hali so'z demayapmiz, shu joyga yaxshiroq e'tibor berishlaringizni istardim. Bo'g'inning. Endi bo'g'inning 3-chi yoki 4-chi harfi bo'lib keladigan bo'lsa, bu l deb talaffuz qilinadi. Misol uchun mana bu joyda birinchi bo'lib kelyapti bizda mana bu. To'g'rimi? 5 ta teskarisimon ko'rinishi, ya'ni radio. Biz bu joyda ko'ryapmizki, o'zbek tilimizda ham bu radio. O'sha la-di-o deb o'qimaymiz-da bu joyda. Bo'g'inning birinchi harfi bo'lib kelyapti, shuning uchun radio deb o'qib ketamiz. Xo'p, endi mana bu so'zni ko'raylik. K edi bu, qattiqroq talaffuz qilamiz. K deb talaffuz qilamiz dedik. Kal. Kal degani bizda pichoq degan tarjimani beradi. Endi mana bu joyda ko'radigan bo'lsak, men l deb talaffuz qilyapman. Nima uchun? Harf bo'g'inning 3-chi, 4-chi harfi bo'lib kelyapti. Bu misol uchun bir nechta yana bo'g'inlardan tashkil topgan so'z bo'lsa ham, aytaylik, so'zimiz 4 bo'g'indan iborat. 4 bo'g'indan iborat bo'ladigan bo'lsa, bu 3-chi yo 4-chi harflarda kelar ekan, biz har doim l deb o'qiymiz. Bo'g'inning 2, 3, 4, 5 qaysi harf bo'g'inidan kelishidan qat'iy nazar birinchi harfi bo'lib keladigan bo'lsa, bu r deb talaffuz qilamiz. Shu joyini yaxshiroq eslab olamiz va o'zlaringiz uchun bo'yingda saqlayni qilib olsalaringiz bo'ladi, ya'ni skrinshot qilib. Xo'p, yaxshi. Endi keyingisiga ketdik. Mana bu bizda yumaloq. O'zbek tilimizda o harfini beradigan tovush edi, ko'rinishi. Bu bizda karis tilimizda nig degan tovushni beradi. Harfning bu harfi, nig harfi bo'g'inning boshida kelsa o'qilmaydi. Qolgan 3-chi, 4-chi holatlarda keladigan bo'lsa, biz boya ko'rdik-a, mana bu kataklarni bo'g'in deb olsak, a, b, s, d holatida keldi. Bu bizda hozir mana bu d holatida kelyapti. Endi bizda bo'g'inni har doim birinchi harfi undosh bilan boshlanadi. O'tgan darsimizda aytdik, harfimiz qaysi harf bo'lsin, qaysi boyaganda bo'g'in so'z bo'lsin, har qaysi biri undosh bilan boshlanadi, ya'ni mana bu undosh harflar bilan. Endi shuning birinchi mana bu a ko'rinish holatida mana bu nega keladigan bo'lsa, o'qimaymiz. Bu bo'lishi mumkin, yana nechtadir aytaylik bo'g'indan iborat bo'lsa ham, bu joyda keladimi, mana bu joyda keladimi, mana bu joyda keladimi, farqi yo'q. Birinchi bo'g'inning birinchi harfi bo'lib kelsa, o'qilmaydi. Qolgan joylarida boyaganda o'qiladi nega talaffuzi bilan. Endi kelinglar buni misol tariqasida ko'rib chiqamiz. Xo'p. Aboji degan so'z bo'lyapti. Bizda mana bunday qilib ajratadigan bo'lsak, bu bitta bo'g'in, bu ikkinchi bo'g'in, bu uchinchi bo'g'inga bo'lyapmiz. Ya'ni ikkitalik bo'g'inimizning eng kichkina ko'rinish holatlarida bizda so'z yaratilgan, ya'ni shu so'z bor. Aboji degani dada, ota degan tushunchani beradi. Mana bu joyda qayayotgan bo'lsak, bo'g'inimizning birinchi harfi bo'lib kelyapti. Men nigaboji demayapman-da, aboji deb o'qiyapman. Nima uchun? Chunki bo'g'inning birinchi harfi bo'lib kelyapti mana bu niga degan. Endi mana bu joyda biz sevib iste'mol qilamiz pang, ya'ni o'zbeklarda non. Nonsiz ovqatda iloji yo'q. Shuning uchun bu non degan tushunchani beradi. Mana bu joyda e'tibor qilayotgan bo'lsak, men niga deb talaffuz qilyapman. Pang. Pang. Tushunarli? Xo'p, bu ham mana shu holatda o'qilinadi. Bu garchan endi savol bo'lishi mumkin. O'qilmasa nima kerak yozishi? Endi bo'ladi grammatikasida shunaqangi qoida. Buni boricha qabul qilib olib turib o'rganadigan bo'lsak, biz o'zimiz uchun ancha oson bo'ladi. Xo'p, yaxshi. Keyingisiga ketdik.
Endi biz ikkita tovushga ega bo'lgan harflarni ko'rib chiqdik va bu narsalarni uyda ko'rib, qoidalarni yodlab tushunib olishga harakat qilamiz va uyga vazifa bo'ladi. Biz hozir tagidan boyaginda videomiz tagidan so'zlar beramiz, shularni o'qib yodlaysizlar hamda o'qilishini ifodali qilib boyaginda harakat qilamiz uyda mashq qilishlikda. Uyga vazifamiz shu bo'ladi. Yana darsda ko'rishguncha.